Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammalar yaxshimi? Bugungi temam ya'ni shu Cumhuriyetçiler Partiyasininki davomliq mulohaza qilgan programmalarim. Hozir naq maydondan taqdotman. Kanadada turib, naq maydondan inkos yozsanglar bo'ladi. Bugungi temam bu Cumhuriyetçiler Partiyasining chiqib ketganligi haqidagi. Asli buni planimda shu videolarniki eng oxirida so'zlamoqchi edim. Ama ba'zi ishlar shu meningki faraz qilganimdan baldur yuz berib qoldi. Masalan, nima deganda shu Yaponiyadagi bir qism yosh bolalarniki jim partiyadan chiqib ketishi, undan boshqa texnik xushal qildigan nima u Facebookda ochiq oshkora partiyadan chiqib ketganligini jakarlagan shu nimani ko'rib, andan keyin bu temani hammaning keyniga qo'ymay bir oldin müştəğirlik qilsaq so'zlab qo'yib turay deb o'yladim. Partiyaniki chekinishninki tartiblarini asosan burungi videolarda, ya'ni partiyaniki nizomnomasidan ovozlarni qo'yib nimqanchada shu partiyadan chekinib chiqib ketishniki tartiblari, ularniki bir partiyadan qo'g'lash bir qarornomalari bor, ularniki qiziq. Shu Xitoyniki partiyadan qo'g'lash siyosati, huquqni olib tashlash, saylashlarini olib tashlash degandek bir narsalar bor. Shu Xitoyniki Kommunist partiyasiniki o'xshash oshundimi rad tartibi bo'yicha partiyadan chekinib chiqishniki shu tartiblari hamda shu chekinib chiqqanligini partiya sirtiga jakarlash yoki jakarlamaslikni partiyaniki yadrosi belgilaydi degandek o'zlari maxfiy tutib qoldigan bir ishlari bularniki. Amaliyotda bo'lsa sharaf bilan chiqib ketinglar, to'g'ri yo'lni qilyapsizlar demoqchi. Hamda sharaf bilan chiqib ketinglar deb mandaq hamda mushularni deyishim, hamda men bundan 2 yil burun ogohlantirdim dedim-ku. Gapni qayerdan boshlay desam, meningdan burunmi ogohlantirish qilganlar bor dunyosida. O kim u demamsizlar? Najmiddinninki Amerikadagi ayoli eng avval butun muhojiratga shu barliq Uyg'ur qarindoshlar shu partiya to'g'riliq o'ylanishdan ilgari bizni ogohlantirgan kishi dal Najmiddin Sherifniki ayoli. Shu ayolniki qaysi aniq ismda qamabdiligini aniq bilishimcha shu Amerikadagisi burungi ayoli. Shu o'tirg'i chiqib Facebookda shu ochiq oshkora yozgan ko'pchilik ogoh bo'linglar degan. Men shuni bir yerdan izlab topolmadim, u uzun bir narsalar bor ekan. Men uni keyingi videolarimda shu isbotma degan gapim haqiqatan rost degan isbotlaydigan qama o'tirg'i chiqib shu isbotlarni tanga chiqmoqchi. Hozir mushtaq og'zim tilam deb qo'yib turay. Bizni eng avval ogohlantirgan kishi partiyadan emas, mushu Najmiddin Sherifdan ogohlantirgan kishi. Ben aldığım videolarımda ogohlantirib, zamonimizdagi appa hujum shu mushtaq ishlar qilyapti, mana isbotlayim, mana o'zining ovozi deb ekran degan gaplarni kesib chiqdim. Bu shunga o'xshash bizni eng avval ogohlantirgan kishi Najmiddin Sherifning ayoli edi. Nima deb yozgan desa, bizniki Facebookda yozish odatda bir bundaqligi kichik statementlarni yozib, pat bir narsani yozamiz-ku. Shunga o'xshash o'tirg'i chiqib ko'pchilik ogoh bo'linglar, o'zini dahiy chaqlaydigan shu bir Yevropada barliq kepti deb Najmiddin Sherif to'g'riliq ogohlantirish bergan. Andan keyin partiya to'g'riliq ekranlarda leksiyalarini so'zlaganligimda ko'zlab anglab, andan keyin o'zi bilan maxsus aloqa qilib siyosiy o'rganishning ichidagi gap so'zlarini anglab, shu jarayonda nima deymiz hamda e'tirof qilay, chaldim desam bo'ladi hamda ashaqday hamda Başta qilib partiyaniki ichidagi maxfiyatliklarni deb bering deb yurib, u ovozini keyingi videomda qo'yaman. Partiyaning ichidagi maxfiyatliklarni deb bering, partiyaga kirmay turib siyosiy o'rganishni qilaversam bo'ladi degandek gaplarni qilgan chog'da shu nurg'un narsalarni deb bergan uning ichidan. Shu partiya qarornomalari qo'g'lab chiqarish degandeklarni shu o'zi yotib bergan. Eng yadrosidagi maxfiyatli kuchlardan tortib hammasini shu nima qilgan. Bizni ogohlantirgan deganim shu boy degandek, bizni eng burun ogohlantirgan 2019-2020 gap bu. Eng avval shu qiz o'tirg'i chiqib, Yevropada shunday o'zini dahiy sanaydigan vatanimizni mustaqil qilib bergan bir odam dunyoga kelibdi, ehtiyot qilinglar deb ogohlantirish bergan. Andan keyin bir yillar o'tgandan keyin men u bir narsani ko'rib yurib o'tirib, hamda o'ylab, ichidagi siyosiy o'rganishlarniki ta'sirini anglab, odamniki o'zi bilan paranglish jarayonida o meningdan gap ko'chilaydi, men uningdan gap ko'chilayman, shunday qilib bir-birimizni chalib yurib, partiyaning ichidan obdan tushunib bo'lgan.
Ama aşını sözlemeslik hakkında bir oylanıp, uyak buyaklarga dep, hiç kim oturga çıkmagandan oturga çıkıp sözlüdüm. Ama şundaq hazır işler boldu. Hazır muştaqda da men qançinchi isla başladım, ama o muşu her yılda bir ketim oturga çıkıp muştaq bir narsalarni agahlandırıp sözlep koyuyotaman köpçilik. Ma'u ketim oturga çıkıp sözlüğünü merkeni degidek to'xtamay, özleriniki siyasi güneşlik avazlarni oturluq ispat çıkargandan keyin balkim ta'sir qilgando, ya bo'lmasa o'zlariniki davomli siyosiy yo'nalishlarni ichida turib to'xtamay tashkilotlarni söküp tashkilotlarning ichidagi odamlarni yomon gapini qilgan shunday siyosiy yo'nalishlardan zerikkando ish qilib partiyadan chiqyotidi, partiyadan chiqib ketyotidi, ba'zilari yoshirin holda, ba'zilari oshkor holda. Shunglashqa bu kundagi bugungi temamni eng oxiriga qo'yib qo'ymay, hozirning o'zida buni so'zlab etib, yanamo davomli holda rahbaringlarni ichib berman sizlarga isbotlar bilan. Ben aniq ochiq oshkor deb qo'ygandim. Partiyaning yadrosiga taklif yig'ini chinglar, açsanglarda hujum qilishni planlamanglar, inkas ezishdan tuzuk kesish, partiyaning inovatini qo'g'dash, sabdoshlarning inovatini qo'g'dash, hargizmi bir ayol kishini tilg'anlik bilan undaq inovatni qo'g'dag'ul bo'lmaydi. Aksicha o'zinglarning inovatini tushirganliginglar deb so'zlab kelgan. Qarsam ularni kar qilmagan chiroy YouTube kanalımda, Facebook'larda yana tillash davom partiyaga kirsanglar shundoq kommunimiz qilib o'zgarib ketadi sizlarni deb yurib boshqa so'zlab yurib, uni yana davomli so'zlayman. Va bu bugungi plandagi bu eng oxirdagi tema va bu partiyadan chiqib ketishi qanday qilsizlar, sizlarga takliflarim degan temada eng oxirida so'zlayman degan bugun oldin ola so'zlab qo'ymoqchi. Ya'ni Facebook'dagi shu qarindishimizdagi Olimjon qarindishimizdagi shu yozmasini ko'rib meniki oldin his qilganlarim albaran ishga ish bo'lyotdi mushtabda men texi bu oyiqi bu larni so'zlab bo'lmaylam texi nima partiyadan chiqqandan keyin qanaqa qiladi birinchi bo'lib o'zingizning sabdoshlari sizga hujum qiladi eng sizga azor berdiganlaringiz shu yeningizdagi odamlar sizni partiyaga akirgan odamlar partiyaniki shu jasuslik uyg'urga jasuslik qilib yurib maxsus o'ziniki shu nimasida sabdoshlar atrofidagi odamlarni kuchurini to'plab bularni kuchurini to'plashichu alohida bularniki o'ziniki hamma shunday bir mushi najmiddin sharif bilan paranglashgan chog'da shundoq shaxsiy uchur to'plab panohliq tilmaganmisiz raslan panohliq tilmasa ey raslan burungisi kimdi ey ismi nimati shundoq savollarga shukr so'raydigan bo'lsa partiyaga kirgandan keyinchu atrofidagi odamlarni shundoq josuslik uchurini elish uchun shundoq paranglashadi bu paranglish jarayonda men gapimni deb bilsam rost bu o'zniki gaplarini deydigan anamdan keyin o burunqi ayollar bilan uch xotin bilan qilishgan gaplarni o'rniga olganlarni yoshlanchu hammasini man qilgan hammasiniki o'zinikini to'kib berib siznikichu adama deb nima kari haqning ichki ishi bilan elim og'zimni chim yumib ortiq gapni qilmabdi ekanman shu chog'da oladigan elib bo'lib shundoq chaldim qanda chalgan meni chalaman degan bo'lsang men seni chaldim shunaqa qilib ichini tushundim partiyaninki sen partiyani qurib bo'lib atrofingga ashundoq odam yig'ib bo'lib ashundoq partiya a'zolarini ashundoq bir xil o'chmanlik o'tini ichiga silib bir ayol kishini tillatqizgan uyg'ur erlarini shundoq yaxshi erlarni ashundoq o'zgartirayotgan shu partiya san shu titrab ketib borman deyishim kun so'zlaydigan gaplarim deb bo'la isbotlarni o'tirib chiqib so'zlagan chog'da u chog'da bakrak gap qo'yishim mumkin hozircha so'zimni davom qilay partiyadan chiqib ketsanglar jim chiqib ketsanglar mayli uchiq oshkor chiqib ketsanglar mayli ish qilib chiqinglar o'zinglarniki beshini o'zinglar tutinglar ideyalarni shu burninglarni yigitlaydigan shu bo'yninglarga og'amchi silib mashaq nim qildigandekchu shunchalik darajada men qanchalik shu guruhlarni tuzib WhatsApp guruhlarini shu har qaysi guruhlarni bir-birisiga shundoq kiralashtirib oz deganda 3dan bo'lmasa shundoq kiralashtirib hammasi atrofinglardagilarni shundoq qilib butun muhojiratni kontrol qiladigan shundoq bir kommunistniki chet eldagi barliq uyg'ur muhojiratga barliq uyg'urlarni kontrol qilgan shundoq sistemasini barpo qilib sizlarni bir narsa qilyotdi deb to'xtamay so'zlab o'zlariniki siyosiy o'rganishga ovozlarni qilib qilib yuradiman bu chiqib ketish so'rnoma shu nizom nomisidagi aniq tartibi bor bir asar jim chiqib ketsin yoki oshkor chiqib ketsin oshkor chiqqanlardan hozircha biri bo'ldi mana yana nima chiqadi deb o'ylayman shularga beradigan takliflarim oldin deb qo'ydiganim buni sal oldin burunroq deb qo'ysam bo'pti ekan deb o'ylab qoldim chiqib ketgandan keyin yuz beradigan ishlar qanday bo'ladi deb dedim-ku birinchi bo'lib partiyadagi shu sizni akirgan sabdoshlaringiz sizga hujum qiladi sizni yolg'iz qoldirishga tirishadi sizni shu ish qilib bag'u bularniki razil vosita tanlamaydi bir-birisining ko'ngli kelarmi degandeklarni o'ylamaydi eng azor berdiganlaringlar shu atrofinglardagi yaqinlar shundoqdan bo'ladi tamom bu gapim o'sha bo'lsin
Oldin tayyorliginglar bo'lsin. Chiqasanlar chiqib teringlar, nima qilsang qilmamsa deb. Bo'lsa o'sha yininglardagilarni tatib qo'y, adash, o'zimizni hayotga qaytaylik, o'zimizni tepib olaylik deb chiqib keting. Ham chiqasanlar jim-jim chiqib ketib, o'mi yaxshi chiqib, haqiqiy amaliy ish qilayotgan, hamda o'zinglarni amaliy ish qilib, shu ish qilayotganlarni qo'llab mundaq qilinglar. Anaqchida quruq gapdan boshqasi yo'q sizlarga dey. Taş şorpisi o, taş şorpusini içiyorsanlar, şu kalonlar işte bu gitdi. Birisi jim-jim chiqib ketsanlar yaxshi. O'zinglarga yaxshi. Endi men bir Uyg'urkanman, men buni his qildim, partiyaning ichining qandaqligini his qildim. Men his qilganni boshqalarni his qilsin, boshqalarni to'g'ri yo'lga tashlay desanglar, o'tirg'i chiqib bunday uchuq-uchuq yozinglar. Yozsanglarchu, o'z sabdoshlaringlar hujum qilishi mumkin, azor berishi mumkin, lekin ishiningki Aşu yazgan yazmangizni partiyadan chiqib ketdim deganingizni ko'rgan chog'da qanchalagan odamlarningki shu to'g'ri yo'lni tutdi ma bola deydiganligini shu chog'da shu sizlar his qilsanglarmi boshqalarcha shunday o'ylaydi. Aniqki mana shunday o'ylaydi. Sizlar kirib ashning ichidagi gaplarni siyosiy urinishlarni o'ylab beqinglar nima ishlar bo'ldi. O'tirg'i deyalishinglar foydasi bor. Birsi jim-jim chiqib ketinglar. Yana birisi o'tirg'i chiqib shunday ochiq oshkoricha gap qilib chiqib ketinglar. Onundan keyin texmi bir yaxshi ish qilay desanglar, partiyalarni pash qilinglar, sizlar ichida nima ish qildinglar? Kimlarni tilashga hujum qo'zg'adi? Qaysi tashkilotlar to'g'riliq qanday yomon gaplarni qildi? Shularning hammasini-chi bu isbotliq bo'lmasa o'zinglar shunday o'ylaganlaringlarni ochiq oshkor yozinglar. Amaliy ish qilgan bo'lasizlar, muhojiratdagi Uyg'ur to'plamizniki birligini saqlash, ittifoqligini saqlash, tashkilotlarimizni yetim qo'ymaslik haqida o'zinglarniki bir kishilik to'ppisini qo'shgan bo'lasizlar, shuni qilsanglar. Bu 3 teklifim bo'ldimi hozir? Biri jim-jim chiqib ketinglar, biri o'tirg'i chiqib partiyaga chekinib ketdim deganlar yozib qo'yinglar. Yana bir teklif pash qilinglar. Qilgan xato ishlarni xato deb qaraganlaringlarni pash qilinglar. Sizlarga qanday odam tilatqizdi, qanday tashkilotlarni tilatqizdi degandeklarni pash qilinglar. Onundan bakrak, endi umidim, orzuyim bir narsani yo'qotmoqchi bo'lsak, oshniki ichidan bir parchalaymiz-chu. Anandaki yo'qotqili bo'ladi. Men hozir so'zlayman, meningki kuchim hech qancha kuch emas bu. Faqat so'zlab qo'yish, faqat ash ichidagilar mundoq o'ylansigan deganda Uyg'urtonga ozroq bir pilti bo'lishi mumkin. Ham ashuni ulg'aytish uchun sizlardek ba'u o'tirg'i chiqib, partiyadan rasmiy chekinib chiqdim deb ochiq oshkor deyalaydiganlarniki, anandan keyin tashkilotlarga a'zo bo'lgan yoki tashkilotning ish qilib bir ishlarga mas'ul bo'lgan, tashviqot ishlariga bo'lgan yoki bo'lmasa atrofimizda o'sha bizni yetaklayotgan o'sha cho'ng nima deymiz endi cho'ng faoliyatchilarimiz, yozayotgan bir narsani yozayotgan yozuvchilarimiz ashla o'tirg'i chiqib, muhojiratdagi masalalar to'g'risida ashunaq o'ziniki aniq narsalarni bir shunday yozma bo'yichalam yozib qo'ymay, ayada ismini atab qaysi partiyaga qarata da'vatida gapni aniq atab turib, muhojiratni to'g'ri yetaklaydigan qanday bir narsani yozsa, so'zlasa yoki bo'lmasa men so'zlaganlarni to'g'ri deb qarsa, qo'llasa, anondan keyin muhojiratni qo'g'dab qilishda bir ishlarni qilg'ili bo'ladi. Ama anın içindeki parçalaşnik en ahırqa bir teklifim nemi deysanglar, çoxum iç-içidan qaynayotgan hem partiya yadrosuga en yaqin bo'lgan odamlarning ichidan çoxum qandaqligini tushungan, ishchi aşmışı ziyollar, muhojiratga Uyg'urlar kelayotgan ziyollar haqida ichi qaynayotgan bir kimlar bor çoxum. Aşağı beradigan teklifim qandaq deysanglar, tamam partiyaning yadrosuga yaqin turinglar, shuning ichidagi isbot bilan ashuchu hammani Eçimler, dağlar. Mesela bir pul doğruluklar misal alayım. Sizlerden sonra bakay, sizlerden aylık maaşınlar kanca? Kanada'da iş bombanda şu tamak taşıydıgan yok, kaçışıydıgan yok olsun bir 3 bin dolar değil. Ayda 3 bin dolar da bir hesaplap durayım. Alın addi hesaplaman çağda. Bir adamniki 3 bin dolar değil. Sizler bekirek yaxşı bolsanlar, bekirek yaxşı yerlerde işlesanlar, 5 bin dolar da mı tepinler boldu? Bu partiyaniki aylık kirimi sizlerce qandaqdı? Qancha adam kiratıdı? Bir adamdan alıdığan Avrupa'da alıdığan pulu bir ayda 10 euro bulaniki işki aldı 1500 degende hazır 3000 dek özüneki qaltısı çoğ gayet zor. Muşundaq şu partiya azaları bütün dünya turlaşqanda sani jihatdan bek faxrlanda bular. Şuniki pulunu oylap beqinlar, yuşurun azalarniki de hasilap aladı bir ayda 20 euro. Endi
Ularning pulni evatgan joyda qanaqa qildi desanglar, ilqi o'zlariniki foundation to'g'riliqsiz degan gaplarni anglar. Aeroplan yo'llara evatish xatarlik bo'lganligi uchun, o boshlaydigan ish bo'lganligi uchun degandek gaplar bor uningdagi taxi. Ashu vilsiyasini anglab yiqinglar. Ashta pul evatgan joyda u 1 oylikni evatmaydi, 1 yillikni biroqlama evatadi. Bizningki maoshimiz shu 3000 euro, 2000 euro, 3000 euro degandek ashta hisoblasa, bu Najmiddinning 1 oylik kiradigan kirimni odatda 15000 euro degan hech qancha gap emas. Bunga kishilar shu 1 yillikni biroqlam topshiradigan ish bo'lsa, qaranglar. 1 oylik kirimi 100 ming, 150 ming euro degan bu mumkin. O'zinglar bundoq o'ylab beqinglar. Şu partiya yadrosiga yaqin, şu partiyaning shu foundationning ishlari qildigan, doq o'ylab beqinglar kimning cho'ntiga ketyapti degandek. O pul milyon dollarlik soda maqsadlarniki biri. Başqalarniki siyosiy uchurlarni yig'ish, bütün muajiratning shu arxivlarni, mening arxivlarimni surishtirib bütün partiya to'g'riliqsiz degandan boshqa. Sening opam Rindada ishlagan kadap opam deyxan. Aylayali topgan gapinglar shumamdi. Xalqniki ashnaqchi tegi taktini surishtirish mashina qildigan ishi bularninki. Açam şu Fransız tekken degende gaplarni ayrım uçur yazıp yazıp. Qaysi acamning gapini qilsa atrofini qarab baqa o'zingning ojizi bormi yo'qmi? Acam taxta beshga qo'yib ketib qo'yasan menga. Ashundoq odamlarni aqtergan ashundoq qilib yurib boshlasa jasuslik qilgan. Partiyaga kirgan har bir odam o'zining atrofidagi har birisining gapini shu partiyadagi odamlar bilan o'zaro paranglish jarayonida shaxsiy uchurlarni nim qilgan ashundoq jasuslik tashkiloti ma u. Bütün muajiratni qoplagan jasuslik tashkiloti. Özünün ağzı bilan ashundoq chiqarib deb qo'yotmamışada. Sen meni vat deb tashviq qilgan bo'lsang, nimandaq vatildaydiganda ma'qutun degan bo'lsang, ani 2 minutlik ovozingni chiqardim, meniki degan gapimdan boshqa gap yo'q aning ichida. Hammasi sen o'zing vat partiyaniki bosh rahbari Najmiddin Sharif qilayotgan ishlaringni birdan ko'rsatib qo'yma. Haqqi meni qandoq qilayotgan bo'lsang, men seni qarshi shu o'zingniki ashundoq qandoq ekanligingni deb qo'ymayman. Sen meni Xitoyga ishlaydi deb jasus dedingmi? Men sening ovozingni yerda chiqarman qarab turdim. Samang nim dedim. Balki hozir ishlamasliginglar mumkin, men tayyorlayman, chiqarman shuni. Turmada tarbiyalanganligingni dedingmi, deymanmi? Mashinamiz ham qotadigan gapmi? Bütün muajiratni parchalab sabdoshlaring bilan ham yaxshi o'sa bo'ladi. Qolgan bütün mashina apaqojidagi shu aqtaqliq, qartaqliq ashna qiladigan gapmi muajiratni? Bütün ish qilayotganlarni ashna yolg'iz qoldirishga ashna tirishadigan gapmi? Qilayotgan ziyonlaringga boshqalarning ichi pushmasa, mening ichim qaynab ketdi. Hammasini chiqmayman hamshaga qarab turib. O'zing bir narsani chiqarib qo'yibsan qana? Najmiddin Sharif Damollamningki bolasi, navrisi, yana bir nim uzun qatosiga yezib ketgan shuning uchun hammasi borki, millati Uyg'ur kelib chiqish tarkibi yo'q, qo'p-quruq ishim yo'q ayada. O madaniyat saviyasi, bilim saviyasi deganga taq savodli qaram bir xatni o'qiy oladigan odamsan. Qilayotgan ishlarini bu gapni ko'rdingmi? Yolg'iz deb o'ylab qolman. Men yolg'iz so'zlayapman, albatta bu to'g'ri rost. Ko'r mushna gaplarni qarab tur, men mushinchilik ta'sir qila olmayman. Texmi cho'ngaytib mushin ta'sir darsi mush gaplarimni hamsiga yetman. Sening ovozingni sen meni qandoq tillatqizgan bo'lsang, shu ishlaringga ish qilib o'zgartirib bu shundoq yaxshi Uyg'urlarni. İşte talab ketdi meni. Ko'zingga ko'z tegdi mana shunaqa qilganlaringni. Xitoyga ishlaydi degan bo'lsang, sen qanday Xitoyga ishlading? Bütün muajiratdagi Uyg'ur partiya a'zolari mushunga chekirgan qaranglar, masala ishiltiyotdi shu sizlarni-chi. Ma bir yig'iz gapini namantib qo'y qisqa. Birga berishni planladim. So'rdan normal qilib qo'yay. Bütün muajiratdagi mushu partiyaga kirgan hammangni ishiltiyotdi. Yu. Faqat seningdan foydalanish uchun partiyaga kirdi qarama gapini anglanglar. Partiyaning shuni hozir bo'lishyapman, men kirgan bilan kirmaganning hech qanday farqi yo'q. Men hozir kirmay turib, men darsingiz o'rgansam bo'ladi bir. Mushu meni partiyaga kirgizish jarayonini qilib ketgan gaplariniki jiqlig'i.
öğrengen dersini sözlep bergenligi aşı Facebook'a mı çıkardım, YouTube'da mı sözlep özünün avazını ki vat Xitay tarixini o sıçtay qoladın tat sözügen 2 minutluk yerini çıkardım. Qanchalik küçügenligi menik muşu bir YouTube kanal. Bir hesapta köp naticelerge erişti. Birinci bulup Pidayla ekranımızın koluna kirgizdi. Andan keyin yeni baş götürüp çıkatkan bir YouTube'cu balavatdı Amerikada. Şunu koluna kirgizdi. Oturdu çıkılğalarını şu bir-birlep etrafıga tatdı. Aşı partiyaga kirgen hemmingni faqat aşı sizlarni işletish uchun xolos. Ma gapni anglanglar. Men degan hozir gapim qanda? Sen yetib barsangiz, yo to'g'ri bir narsani qilsangiz degan gapi cho'mayada. Mening gapimni anglanglar. Partiyanın içine hazır bo'lishyapman. Men kirgan bilan kirmagandan keyin hech qanday farqi yo'q. Men hozir kirmay turib men darsingiz o'rgansam bo'ladi. Bir narsani yetib barsangiz, yo to'g'ri bir narsani qilsangiz Paranglışımız muşundaq sen meni nimelayıp nime gaplarni qandaq sat gaplar bilan ashuna to'rdashna quchib taqatding sen. Ben seni izledim, özün izledin ko. Men numus qilman shu gaplarni og'zini ilishga ko'rishgimcha numus qilaman. Qandaq mashlarni yashamkan shu inkas o'qiydigan ashdan qandaq chiqaraman deb o'ylayman ey. Men numusga ketman shu uyg'urlarni ashuna o'zgartib og'zini shunaq gaplarni chiqardigan. Ey oylamamsizlar şu partiya a'zolarimi odamni ashundaq tillab yursanglar. Oylamamsizlar. Hammamiz yulib ketamiz. Yaqinning yog'i kunda degideklam to'xtamay u yerdan bu yerdan musibat xabarlar kelyotidi. Hammamiz yulib ketamiz. Bir yerlarda ko'sa bolalaringlar bor, navrilaringlar bor, o'ziniki ota-bolarini, dadalarniki bir narsalarni ko'rdi. Ashi to'g'ri yozayotgan gaplaringdan keyin bola chaqalaringlar, navrilaringlar ko'zlardan numus qilmamdi. Partiyaga kirsanglar shundoq o'zgarib ketadigan bo'lsanglar. Dedim ki sizlerden aşağıda işiltiyordum. Fakat sizlerden faydalanish maqsad man anlanglar. Hozir degan gapim partiyaga kirsam kirmasam hech qanday farqi yo'q. Faqat shunday partiyaniki darsini anglab boqay. Davomli o'ylashyapman degan gapni qildim. Meniki ma gapim qaranglar. Ammo nima deydikin o'zing og'zini. Bu meni o'tirg'i chiqib oshkorlashniki hech qanday hojati yo'q. O'tirg'i chiqib oshkorlayman deganlik shu foydalanganlikmi? Odamni ishlatganlik you're using me. Hayatta karan, siz başlar sizde şuttu, partiya sizde şuttu, vatan sizde şuttu, efendim bu kalan. Gaplarınki chiroyliligi vatan sizni ishiltidi. Partiya seni ishiltidi, partiya a'zolari. Achu 2-3 oygacha jimmita bacha WhatsAppdan chiqib ketsanglarchi bo'ldi. Aslinglar qaytdinglar atrofinglardagi burun qosh hozir partiyasi a'zosi emas shu og'inlaringlarchi. Hozir sizlarga kang quchoq ochdi birlikda jamoatimizning to'pimizdan chiqib qaytib kelaylik. Ovozni qaranglar. Faqat ishiltish maqsad. Partiyadan chekinib chiqishdagi takliflarim boy degandek bir jimji chiqib ketinglar. Yana birisi uch qashqara yezib qo'yinglar. Meningdek bir kommunist partiyasidan chiqib ketdim men deb. Va gaplarimni anglamagan bo'lsanglar burunqilardek shu Xitoyniki shu Xitoycha materiallarni chiqib ko'rsatdim sizlarga. Xitoycha materialni ko'rishni uning o'rinli qilsanglar shu ovozni bir silishtirib berdim bu. Xitoy Kommunist partiyasiniki qurilmasiga o'xshash. Shu bütün mujoratni bir-biriga kiralashtirib boshdan qilyotdi deb. Opa xo'jadek gaplar bor-da, xosiyatlik duolar bilan chiqdim o'tirgan vatanni mustaqilib qilib bergan odam men shu edi. Onikini Songjanga o'xshash atrofidagi yig'ilgan shu tarixdagi bo'lib o'tgan ishlarni solishtirdim. Natsistlarniki shu partiyasiniki shakllanish jarayonidagi partiya a'zolariniki qandoq qilib shu o'ziniki natsistlar partiyasiniki bosh nimasi Hitlerga cho'qinib ketganligini o'zinglarniki ma bu qo'shoqlaringlardagi Necmiddin Şerif islahatning yo'lini elib keldi degan qo'shoqlarga o'xshash shunday cho'qinishlar bor. Shu natsistlarga o'xshash razilashib ketib borsalar shu kommunist o'sha inkaslarni yozdigan. Men muskamaman bu ishda men o'tirsa men o'sha ayol kishi. O'sha tillamsizlar. Og'zinglardan chiqayotgan shu gaplarga hey muskamasizlar. Balam gördüm keyin men o'lib ketsam kelib qolib qolgan keyin yerlarda turlarda izim ko'p qolsa o'sha navrilarim ko'rtirsak sad emasman, numus emasman. Bu so'chirish bo'lmasa mushuchi yashamkin odatda numus o'sha kommunist inkaslarni qo'yadigan programmalarim bo'ladi-ku. Saqlanib qoladi shundoq. Va videolarimni o'chirmaymanki. Necha yuz video chiqarib bo'ldim o'sha. Shularning uchun nurg'unlar degan tarixiy o'sha isbot, o'sha guvohlik videolar
Aşınaq söhbətlər saqlanıb qaladı. Muşlarning qatarda meniki videolarim, meniki sayohat videolarim bo'lsin, so'zlagan videolarim bo'lsin, hammasi saqlanib qaladı. Hammalarning shu tilgan inkaslaringlarcha ismlaringlarni tatib og'zimda o'qib berman, ko'rsatib berman. Sening tarixing shu. Sening Cumhuriyet Partiyasiga kirib qolgandagi aşınaq kichkina bir tarixingda o'zing qanchalik rezillashib o'zgarib ketganligingni tarixni men shunday so'zlab ko'rsatib qoldirib beraman. Çık gittinglar, o'zinglarni deb belinglar. Tamam. Takliflarim shunchalik bo'ldi, qaranglar. Endi men bir misol olib beray. Bir narsani parchalashda, yo'qotishda mayli partiyaga qaratilgan bo'lsin yoki Xitoyning ichida yuz berayotgan ishlar qaratilgan bo'lsin, Xitoyni qanday parchalash yoki partiyani qanday parchalash haqida boshqa bir misol olib ko'rsatib beray. Menimcha chetdagilar ammolar shu Netflixda, shu bo'lmasa shu YouTube'da bir danglik kinolarni ko'rsatishlar shunaqa. Shu kinolarning ichida bir kinoni misol olay. Uzun shu nima u Money Heist'ni ko'rdinglarmi? Bulangchilar bankini bulaydiganni. Money Heist deb kirgizsanglar chiqadi. Yana shunday ish qilib baqay. Ko'z oxir qanday qiladi deb ishni qilgan shunaqa. Uda ikki qatimliq banka bulash voqeasini misol olay, shu kinodagi ko'rib baqmay qiziqay. Money Heist ismi. Bulangchilikda qana qiladi desanglar, shular uzun mezgillar 20 yillab planlaydi ekan u bir Bank of Spain, yana birisi nima ishki oqaqini ishki. Ularniki birdan bir kuchi nadin keladi degan joyda o'zini mustahkam mashina ichiga qoplab olganligidan keladi ularniki. Sirtdan nargiz kiramaydi uning ichiga. Chunki ishlarga hammaga bomba nim qiladi deb ichida hostage nima deymiz? Ichiga odamlarni solib elib banka bulaydi-ku. Bankada uning ichidagi pulni bulmay, bankining ichidagi pulni shu print qildigan pulni o'zlari print qilib ashna banka bulaydigan ashna bir kino. Ularniki kuchi nadan keladi desanglar, o'zini mahkam ashna nim qo'yganligidan keladi. Xitoy mashindaq o'zining ichidagi shu butun nimalarni chiqaryapti, jurnalistlarni hech qanday muxbirlarni vatanimizga ziyoratga borg'izmaydi. Vatanimizga ziyoratga borgan shu jurnalistlarning keyingi odam sap qo'ydi, har vaqt nazorat qildi, bir yerlarni ko'rsatmaydi. Kamerani itolib, kameraga olsang bo'lmaydi deydi shunaqa. North Korea shundoq kuchlik ashunaq bir o'zini solib olgan. Partiyami shundoq partiyaning ichiga kirmay turib, siz uning ichida bo'layotgan ishlarni bilmaysiz. Partiyaga kirgandan keyin qana qiladi? Shu partiyaning ichidagilar bilan bo'ladi. Ham buni parchalash qana qiladi desanglar, banka bulash shu Money Heist degan kinoning ichidagi qandoq eng oxirida qandoq parchalandi desanglar, special force keladi ichiga shu qurolli shalt odamni kirgizgandan keyin ashning ichidagi eng oxirgi qilib qolgan uchisining ichidan biz surrender, biz shu taslim bo'ldik deb ichiga kirganlarning ichidan birisini birini nim qiladi ashtaqiligi mush ichini ichib yetadiganga. Ya'ni shu bankini bulaydigandan keyin ichiga kirgan special force ichida qapsilib qolgandan keyin shularning ichidan birini o'rlashtirib shu qizolg'a deydi-da, ayol askarga. Sen bularniki birdan bir kuchi deganda bankining ichiga o'zini mahkam ishlarni taqib olishi bularniki kuchi dal shu yerda. Sen hozir mushundoq shu bankining ichidan shu havo yo'llari bor, o'shalarni aylanib yurib butun ishlarni avval ochsan, mavu gangsterlar, ya'ni mavu bankini bulg'anlar ko'z oldingda intayin ojiz holatda uxlab yotgan bo'lsam, sen uni hargiz o'ltirmaysan. Sen qiladigan birdan bir ishing ishlarni echayotgandan keyin sirt bilan aloqa qilishsan, sirtkilar anandan keyin armiya bilan bostirib keladi. İşini echayotgandan keyin bularniki ish qandoq nimiz qolmaydi deydi. Kuch qolmaydi deydi. Ashunga o'xshash Xitoyniki kuchimi qandoq desanglar, mahkam hammani etib olib turib, jurnalistlarga bir ishlarni qilg'izmay, kameralarni etib olib, bu yerni suratga olsang bo'lmaydi, bu yerni kameraga olsang bo'lmaydi, ashuna etib oladi. Ashuni parchalash uchun, Xitoyni parchalash uchun biz faqat sirtdan vari, sirtdan faqat shu nim qilib bera olamiz xolos. Sirtdan qanchaki kuchli ovoz chiqara olsak, sirtdan bir nima paydo bo'ladi-da, bir Xitoyni parchalaydigan sirtdan kuch paydo bo'ladi. Lekin haqiqiy Xitoyni parchalaydigan kuch Xitoyning ichida. Xitoy xalqi, vatanimizning ichidagi xalq
Aşıla qiladigan ishni. Biz faqat sirtda ta'sir qilib bera olamiz. Ashning ichidagi odam, ya'ni partiyadagi odam, ya'ni o kinoning ichidagi Money Heist degan kinoning ichidagi shu ko'z oldingda shundoq ojiz tusum hargiz uni pash qilmaysan, o'ldirmaysan, butun berib eshiklarni echib eliqib o'rlashtirgan bombalarni elib o'tiblam sirtlar aloqalashtirdi. Ashunga o'xshash eng oxirgi taklifim shu, partiyaning ichida shundoq bir kimlar bo'lsa, ama partiyaning haqiqiy yuzini, haqiqiy yoshni masalan pul iqtisodiy boshqarish foundationing ishini, bularniki pulni kirish manbasi. Ben bir şu IBN numaralarını, şu banki hesabı numaralarını çıkarıp koyduğumda foundation'daki banki IBN, banki hesabı mı ya ki şahs girdiğin banki hesabı olanın da teşhirke o işkanda o bir tim pul musarraf kılım geldi. Avrupa kaymağı banki hesabı kandak bir nim kıldıkında. Partiyanın içindeki adamların içinden bir çıkarıp başında paş kılalıysa, anındaki mağunun koğuşaş yani alımcan koğuşaş bir kimden çıkıp özünki partiyanın çıkıp ketkenliğini oturdaki gıcak alıyalıysa, andan keyin muajiratni saqlab qolib bo'ladi degan gap. Takliflarim shu. Tamam. Mushunchalik so'zlay bugun hamsa ish qilib bugun ko'rib bak xush bo'ldim rost gapni qilsam. Bu olimjon bilan men ilgari, ya'ni partiyaga dastlabki kirgan vaqtlarda men bir uchur yozgan naq maydon degan do'qliq, namoyish qilayotgan naq maydon degan do'q. Şu çağda uçuruyup siz hazır şu namoyish meydanda bo'lsangiz, men bir program qilgan bo'lsam, şu namoyishniki meydondan, naq maydondan ko'rsatib bo'lsangiz desam, sal kechikib uchur yozib qolibman, namoyish tugab oxirlashib qolib ketdi o chaqda yo'lda ketib qolibdi. Şu namoyish tuganda biz hozir mashinada yo'lda deb qildi. Meniki xush bo'lgan yerim partiyani qo'llaydigan odam bo'lsin, partiyaga kirgan bo'lsin, ish qilib beraylik. Ashuna javob qaytardi-da. Endi masalan nurg'un kishilar bor, bunda bu xat yozsangiz uchirma qilmaydigan, 24 soatgacha qarab qo'ymaydigan bunday ishlar ko'p. Ammo olimjonniki shu chog'da har qancha ming o'sh bo'lsin, partiya asari yomon pek o'shmoqchi. Shu YouTube'larda bir narsalarni ishlab tillab shiraydigan, meni ko'zim chiroylari o'zgarib ketadi ekan. Kanadadagi partiya a'zolarim mashina salom qilsin. Buni ilgari so'zlab qolgan bo'lib to'g'ri gapman. Ish qilib qo'shib qolgandim. Nima bo'lsin, ma'lum. Olimjon bir neminiki to'g'ri, neminiki xato, ma ishni qilishniki usuli qanaqani biladigan deb qo'shib bo'lgandim. Rasmlarga qarab baxsam, qalbi nur odamlar bilan namoyishlarga chiqarishlarni ko'rib shundoq suyundim. Meniki ko'zimga nima desam shu ma'na nisbatan shu vatan xalqqa bir xilliqi fidokorlik bilan ish qilib vatanim deydigan, millatim deydigan odam ko'zimga eng shunday yaxshi ko'rindi. Shu olimjonni kashinasini chiqarib ko'rib turganda ko'zimga shunday yaxshi ko'rinib ketdi. Ajab bir gaplarni qilib soldim. Uyg'ur ayollarniki shu qanchaki vatan millat desa, texmo odamga bunday nima hurmatini, sevgisini qo'zg'aydi demoqchi. Ma'lum o'xshash vatan millatga ziyon soladigan, mujohidatni parchalaydigan bunday partiyalarni uchiq oshkor chiqarib ketganlar. Men boy degandek bir muncha yo'llarni, takliflarni berdim. Shu bo'yicha tekliflerini qabul qila olsanglar shu bo'yicha mayli jimjit chiqib ketinglar yoki bo'lmasa ochiq oshkora deb qo'yinglar. Uningdan bakrak yurakli bo'lsanglar, partiyaning ichida qilgan ishinglarni pash qilinglar. Uningdan bakrak mushu millatga bir foydali bir ishni qilay desanglar, shuning ichidagi partiyaning yadrosiga yaqin odamlarniki shuning ichida qilib o'tgan ishlarni pash qilinglar. Men o'zimniki kasbiy moyada accounting o'qigan, adiliy mushu Kanada'daki nemisiga kirmanda, hukumat xizmatiga kirmanda, bir yil imtihon bermanda shu CRA boj idorasiga xizmatga chiqaman deb uningdagi asosiy xizmatlar shunga o'xshash boj topshirishni qochirganlarni bor-ku. Bojga oid bir har qaysi davlatlarniki o'xshamaydi. Bu bilganiki bojlar qanday bo'ladi ekan. Ta hozirgacha shunchalik ishlar qilib ketsam, shuniki bir pash qiladigan bir odam chiqmaganmidi deb o'ylab qolman ba'zida. Ebek nemisi chiqib ketadi buningki, hey. Mayli u iyoniga kelgan bo'lsin, yo bo'lmasa partiya a'zolik badal pullar shu bir davlatdan emas, bu xalqarodan, butun dunyoning hamma yeridan pul yig'gan odamniki hamon bir chatiga chiqadi. Ashuni bir pash qilgan bo'lsa, shuning ichidagi partiyaning ichidagi partiya yadrosiga eng yaqin kishilarning ichidan biroz chiqsa, tang-tangandi. Alloh hammamizni omon qilsin. Alloh hammamizni o'z millatimizni suydiganlardan qilsin. Vatanimiz uchun haqiqiy chin yurakdan kuydiganlardan qilsin. Oxirda yana bir qatim takliflarim jimjit chiqib ketinglar.
ochiq oshkor e'lon qilib chiqib ketinglar. Onun ichidagilarni pash qilinglar. Qonuniy yo'l orqali o'zinglarni dövlət turishlik bilgan chiqadigan yo bir tashkilotmi yo bir shaxs bo'lsin, bir boshqasi bo'ladi. Har qanday Kanadaniki shundoq, u yaniki qanday ketdan u tarafdan surishtirib baxmadim. O taraflar vaqtimni zoya qilganman deyə arzmaydi bunday odamga. Bu bugungi tema partiyadan chiqib ketishni aslida eng oxirga so'zlayman degandim, bu boshlam so'zlab bo'ldim. Ama bu hozir so'zlab bo'ldim deganligim partiya haqidagi leksiyalarim to'xtab qoldi deganlik emas. Men yana davomli ichini qizib, ichib, mashina ko'rsatib bermoqchi sizlarga. Tushuninglar. Anındaki adamdan kendinden akşip kessanglar bek siyallı. Meyli qandaq bir gaplarni ko'taray, qandaq bir ishlar bo'lsin, ish qilib mening qo'rqidagi hech narsam qolmadi. Savu ma'undaq qisval undaq opam undaq deb yo'q gaplaringlarni yo'q gaplarni yomon ko'zim keldi shuni ko'rib. Deyxan aile opamlar randal ishlagan. Da o'zinglarning atrofiga qarab, aynaklarga bir qarab etib, atrofingizda degan. Sizmaydi ekansizlar, hech narsa tahdid qildi ekansizlar. Yarım saatdan ishib ketdik o'zra. Yarım saatlik plan qilgandim, 35-36 minut bo'lib qoldi. Ekranning aniq maydondan inkos qilgan qarindoshlarga rahmat. Rahmat. O'shunda ovozlar chiqishi kerak-ku, anandan keyin ma'yum deb bo'ldi. Hech kim bir narsa demagandan keyin o turkumlab bir odam kirdi, oshining olishida atrofidagi olishgan odam hammani tatib kirdi emasmi? Anandan keyin o'zaro paranglashgancha anandek o kimdi, uning ismi nimdi, buning ismi nimdi, bütün tarixingiz, oqib ko'rinishingiz hammasini maxsus istixborot xizmati bilan shu atrofidagi odamlarni shu bütün tarixi burun bo'lib o'tgan ishlarni shu bexatarlik tekshirishlari bu partiyaning shunaqa nima qilishi xizmati bo'lib shularniki nimalarni inkoslarni amaliy mushuna inkoslarni bildiringlar qilishga tegishli ish shu deydi. Munchen shu hozir Münih Munchendan chiqib Yevropaga ketib qolganda Gollandiyada deyman esimni bilishcha. Shu Turkiyadagi shu chog'da namoyish qilgan naq maydondan bir so'rg'an uchur yozgan salom etib naq maydonda bo'lsangiz namoyishni bir naq maydonda bir program ishlaydi uchur qilgancha uchur qaytargandim shunda xush bo'ldim. Mana o'tirdim 2 yil 3 yil o'tib Gollandiyaga berib haqiqiy ish qilayotganlarning qo'shida turib shularni qo'llab, shular bilan tushgan rasm, bir namoyishga rasmlarni ko'rib shundoq suyundim. Uningdan bakrak suyundigini mau partiyadan rasmiy chiqib ketdi. Mana deb o'tirib chiqib, aniq yozganga uningdan bak suyundim. Tamamımsa bugun shunchalik so'zlay. Altın askartishim shu shundoq partiyadan chiqib ketsanglar, sizlarga keladigan hujum o'zinglarning atrofidagi partiyaning ichidagi eng yaqin sabdoshlaringlar deb qaragan kishilardan keladi. Shular ko'ngillarga asar berdi. Buni oldin o'zinglar nima qilib amaliyotda bo'lsa, hech qanday ish emas-ku, mayli-ku, baribir shundoq ekan bu, baribir shundoq bo'ldigini aniq, shunaqligini bilib turib bo'lsin partiyadan chiqib ketay bo'ldi deb o'zinglarni tep bildinglar. Tamamımsa hammamiz birlikda vatan millat uchun o'zimizning qo'ldan kelishicha amaliy xizmatlar bilan o'zimizniki qo'ldan kelgan ishlarni qilaylik. Alloh omonat, inkos yozgan qarindoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat. Qo'llagan qarindoshlarimga rahmat. Burundan tatib so'zga vaqtimda jim qo'laydigan hozir shundoq oshkora o'zinglarni bildirganligimdan men bek suyundim. Haqiqatan o'zim yolg'iz emaskanman deb his qildim. Hammamiz birlikda kurash qilaylik. Alloh omonat.